Aziz avvalo mor barchaga assalomu alaykum. Har bir insonni dunyoga kelishdan o'sha bir maqsadi, o'zi oldiga qo'ygan maqsad vazifalari bo'ladi. Bejizga videomizda bu sizlar bilan boshlaganimiz yo'q. Ushbu video orqali saxovatli insonlarni diqqat e'tiborini qaratmoqchimiz. Ya'ni bizga bir murojaat kelib tushgandi, o'sha Samarqand viloyati Narpay tumanidan. İkita büyüğe ham bunu işten çıkıp yani donanın ortağına zarafta operasyonu kılış kereyi bulgen bir bimarımızı konadanayı taşıdı diyorduk. Bizle bilen bir ahvalını tanıştıramız. Bir kuretken bimarımız gidiyem bir yaş aylıyken yakında bir parzantı bulgen. Üç aylıyken Umide Khan isimli kısçaları ham borakken. Şimdi bu şey parzantını kilecek için ham albatta bir itibar bulmuşsuzla digim gittemem. Aziz, eğer de mobada videomuz rekomendasyonga chiqishi uchun o'sha ko'plab odamlar ko'rishiga sabab bo'lishi uchun qo'ldan kelgancha like tugmalarini bosib tarqatib qo'yinglar. Mana shu videoda 10 mingta like yig'ilsa 1 million odam ko'rishiga eng kamida hisob bo'ladi. Ya'ni 1 million odamdan 10 mingtasi yordam qilsa, atigi 1000 so'mdan tashlagan taqdirda ham kerakli summa yig'iladi degan umiddaman. Ringing natijalari o'sha vaqtdagi natijalari hozir o'zi ko'ryapsizlar bu 2018-yildagi ekan. Buyrak mana shu buyrak bor buyrak keyinchalik qurib 2021-yildagi Samarqand viloyati Narpay tumanida tug'ilganman. Mushkin mahallasida 1992-yil tug'ilganman. Men bu sizlarga aytayotgan sababim ikki buyrak ishlamayapti deb diagnoz chiqardi. Obrisni banzada yotib kelganman. Birinchi buyragimdan chaftar o'ng tarafimdan bo'lgan buyragim 2009-yil bo'lganman. Bu buyrakdan keyin tosh yana tekshirtirgan paytim Toshkentda davolangan paytim 2018-yil yana operatsiya bo'lib kelganman. O'sha paytda buyraklarimda ishlayotganini bildirib turdi. Keyinchalik 12 dekabrda men Samarqand viloyati ko'p tarmoqlida yotgan paytim shunday javob chiqdiki, ikki buyrak ishlamayapti degan javob kelib chiqdi. Akalar, ukalar yordam beringlar, iltimos sizlardan men hozir 70 milliondan 100 milliongacha operatsiyaga ketadi deyapti, pochka almashtirish kerak deyapti. Agar sizlardan qo'llaringizdan kelsa yordam qilsangizlar, men qaytara olmasam Allohning o'zi qaytarsin. Men sizlarga mehr ko'zi bilan iltimos qilishga majburman. Chunki menda uncha pulim yo'q. Akalar, ukalar yana bir marta sizlar yordam bersangizlar, men mana shu 3-chi pochkamni qo'ydirib olsam, Xudo xohlasa nasib bo'lsa, Alloh taolada sizlarga duo qilish menga ham nasib qilsin. Sizlardan iltimos, agar iloji bo'lsa menga yordam beringlar. Men sizlarga mana videolarimni ko'rishlaringizni so'rayman. Endi hozir men bitta qarindoshimni plastigini olib kelganman, chunki Rossiyadagi og'aylar, akalar, ukalar, opalar tashamoqchi bo'lsangizlar, mana bu qarindoshimni plastigi menga o'zim berdi. Men sizlarga shuni ko'rsataman. Mana shunga tashlasangizlar ham bo'ladi. Mana shu plastiga meni qo'limda hozir. Mana shu plastikka tashab men o'zim yordam qilsangizlar men juda ham xursand bo'lardim. U plastik o'zimniki, bu plastik qarindoshimniki, lekin qarindoshim menga berdi. Rossiyadagilar tashsa ham bo'ladi deb. Shuning uchun men shu plastik ham meni qo'limda. Iloji bo'lsa yordam bersangizlar, men tezroq operatsiya bo'lsam, ahvolim og'irlashmasa, men juda ham yaxshi bo'lardi. O'sha uchun yordam beringlar menga.
sizlerden iltimos. Judayam, judayam iltimos qilaman. Hozir mana shu akasingizni aytdim. Rahim Muhiddin akamiz hozir bemor holatda yotibdi. Hozir ahvollarini bir tanishtirib o'tiramiz, hurmatli obunachilar. Aka, endi hozirroq o'zingiz bir ma'lumot berib o'tsangiz, qanaqa og'ir kasal bilan mahkum bo'ldingiz? Men 2009-yil Samarqand viloyatida, Samarqanddan o'zimizni Oqtoshda yotib kelganman. O'ng tarafimdan apressiya bo'lganman. Apressiya joyimdan. Mana shu yerdan tosh oldirganman 2009-yil. 2018-yil Toshkentga yotib borganimda o'sha yerda yuragidan qo'rqib qolayotgan siydikni yopilib qolgan ekan, o'ng chap tarafimda bo'lgan bunisi mana. Endi hozirda dekabr oyi yotgan paytim Samarqand viloyati oblastnoy bansada yotdim. O'shanda doktorga tekshirtirganimda menga ikki yurak ishlamayapti degan diagnoz aniq bo'lganiga javob chiqdi. O'sha uchun men hozir ikki yurak ishlamagan sababli qo'limda apparat bilan turibman. O'sha apparatim mana qo'limda qo'yilgan. Mana shu o'sha apparat bilan hozir hayot kechirib yashab turibman, chunki qonim zaharlanib, qonim kamaygan ekan, o'shani filtrlab tozalab beruvchi vazifani bajarar ekan. Hozir men o'sha yotayotgan qog'ozlarimni, yotgan joylarimni, qog'ozlarimni bilmasdagi ko'rsatib beraman. Bu qog'ozimni Samarqandda yotganman, o'sha qog'oz bilan yotib kelganman. Yana bir qog'ozimni ko'rsataman sizlarga. Bu qog'ozni Oqtosh chakalak degan bansada yotganman. Bu qog'ozimda xatirchida yotib kelganman, Parxez degan bansasini. 2021 yil dekabr oyi yotib kelgan Samarqandda mana shu dializ bilan men hozir ikki yuragim ishlamay turibdi. Mana hamma dializlar mana shundan chiqqan. Aziz obunachilar, ko'rib turganimizdek akamizda ahvoli sizga bizga ma'lum. Ya'ni zudlik bilan jarrohlik operatsiyasi qilish kerak. Buning uchun esa siz yaxshilar ko'magiga muhtoj akamiz. 70 million so'mdan 100 million so'mgacha jarrohlik uchun mablag' talab qilinyapti. Donorlari tayyor, o'zini akasi yoki opalari donor bo'ladi. Ana shu kerakli mablag' yig'ilsa darkor. Tezroq buni operatsiya muddatlarini mablag' yig'ilishi bilan zudlik bilan boshlash kerak. Hozir analiz, rentgen natijalarini ko'rsatib o'tamiz. Sizlarga bir kamerani yaxshiroq qilib. 2018-yildagi buyragi bu analiz qilingani, rentgen natijalari, o'sha vaqtdagi natijalari. Hozir o'zi ko'ryapsizlar, bu 2018-yildagi. Buyrak mana shu buyrak bor buyrak, keyinchalik qurib 2021-yilga kelib qurigan degan analiz natijalari chiqyapti. Endi bu 2021-yildagi natijalari kamerada juda ham bir xiraroq yaxshi ko'rinmasligi mumkin. O'zi buyrak quri bo'lgan deyilgan oxirgi test natijalari qo'yilyapti. Zudlik bilan jarrohlik operatsiyalarini o'tkazishimiz kerak. Agarda mavzuda hech narsa qo'lingizdan kelmasa, videoni maksimal darajada tarqatib like bosib qo'ysizlar ham yoki do'stlaringizga ulashib, imkoniyati bor insonlar ko'rishi uchun sababchi bo'lasizlar degan umiddaman. Hozirroq bo'lsa-da vaqtni ajratib mana shu videoga tomosha qilayotganingiz uchun siz uchun kattakon rahmat. Akamizni o'zi holatini ko'ryapsizlar, hamma joyi o'sha dializ natijalariga qo'yib ko'rsatvoring. Bu apparatga ulangan nimalari, keyin o'sha buyrak analizida nima o'zi qon aylanishi nimasini buyrak vazifasi bajaradi. O'sha vazifani bajarish uchun apparatga ulangan joylari bilan birgalikda qilingan bu bolnitsadagi o'sha videolarimni ham sizlarga aziz obunachilarimizga qo'yib o'tiramiz. Imkoniyat darajasida 1000 so'm 2000 dan yig'ilsa ham toma-toma kul bo'lar degan xalqimizda bir yaxshi naql bor-da. O'sha naqlni amal qilib Xudo xolasa bir o'zimizda bir ihsonimizda bir berib zakot qilish maqsadida bir
Mana shu akamizga da yordam qo'lini cho'zaylik sizga azizlar. Xursand bo'lardik. O'zi atiga yangigina yosh oilaga ekan, 3 oylikgina yangi tug'ilgan qizaloqlari bor. Mana shu qizaloqda baxtiga ham bir tuzali, sog'-salomat bo'lib ketishlarini Xudodan so'rab inshaalloh niyat qilib qolamiz. Azizlar, holat daraja shunchalik darajaga yetganki, akamizda hozir buyraklari quriganligi sababli o'zini yoshgina 3 oylikgina farzandini daraja ko'tarishga ham mumkin emas, daraja ko'tara olmaydi ham. Mana farzandlarni mana shu hozir yangamiz ushlab turishdi. Ko'tarishga o'zi mumkin emas, doktorlar ruxsat bermaydi. Bu menimcha ota bo'lib turib yoki bir og'ir dardga bir chalingan inson uchun juda ham bir xafagarchilik, ko'ngilda xira qiluvchi holat hisoblanadi. Mana shu holat xudo xolasa bir donor topilgan, kerakli mablag' 70-100 million so'm mablag' atrofida yig'ilsa kifoya. Akamizga nasib bo'lsa, mana shu dardlariga shifo bo'lib, kelgusida bir yaxshi bo'lib ketishlarini xudodan so'rab iltijo qilib qolamiz. Mana akamizni sog'ligi kelishmagani uchun, buyragi qurigani uchun men shunga donorlik qilaman, buyragimni beraman. Oilaviy sharoitimiz kelmagani uchun mablag' yetmayapti shuni operatsiyasiga. Agar mablag' yetganda buyragimni beraman men. Shunga nimaiki bo'lsa ham mana shuning uchun shu pul bo'lsa buyragimni beramanda. Mana azizlarim, videorolikni ham ko'rib oldingizlar. Mana O'zbekmis kanal admini bilan birgalikda ushbu videoroliklarni siz azizlar e'tiboringizga taqdim qildik. Xudo xolasa bu videolarni ijtimoiy tarmoq bo'yicha boshqa blogerlar kanalida ham qo'ldan kelgancha chiqarishga harakat qilamiz. Sizlar ham albatta mana shu rejamizga ozmi ko'pmi o'zingizning hissangizni qo'shib, do'stlaringizga yoki ulashib, videoga bir maksimal darajada like bosib tarqatsizlar ham. Videomiz rekomendatsiyaga chiqsa, o'sha ko'pchilik obunachilarda yoki saxovatpesha insonlarda qo'liga yetib borsa, plastik karta raqamlarini hammasini qo'yib o'tamiz. Iloji boricha imkon qadar mablag' tezroq yig'ilsa, mana shu operatsiyalarni qilsa bo'ladi. Faqat Hindiston davlatida ham o'tkazilsa bo'ladi, lekin juda ham mablag' ko'p talab qilinganligi uchun hozir O'zbekistonda Samarqandda yoki Toshkentda qilinadigan jarrohlik operatsiyasi buni azizlar imkon qarajatda tezroq qilinishi kerak. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.